Ustoz, savolni oldim. Bizni masjidda bir ajoyib hodisa yuz berdi yaqinda. Xo'sh, shu berayotgan darslaringizga taalluqli bir hodisa, go'zal hodisa yuz berdiki. Go'zal bo'lsa ne? Noibi imom domlamizni bomdod namoziga kelganlar vohlidi. Azon aytib qo'yganlar taqvimga qaramasdan. Azon aytganlar-di, keyin muazzin kelib vaqti kirganda yana qaytadan azon aytgan. To'g'ri. Endi qavmda g'alavo'r gaplar boshlandi. To'g'ri. Peshinga kelib. To'g'ri. Nimaga bunaqa bo'ldi? Yengillik kiritildimi azonlarga? Keyin biz tushuntirdikki, biz ustoz shunaqa dars beryaptilarki, bir go'zal sahobalarning hayotidan gapirib berganlar. Bilol roziyallohu anhu bomdod namozi kirmasdan azon aytar ekanlar. Qavmni uyg'otish uchun. Bilarkanki tovushlaridan Bilal roziyallohu anhu azon aytayotdilar, hali bomdod kirgani yo'q, ramazonlarda yeb ichishni to'xtatmanglar deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rgatgan ekanlar qavmga. Keyin ummu maktum azon aytib bomdod namozi kirganda bomdod namozini bildirar ekanlar vaqtini deb aytib o'tuvdik. Mana ilm olish qanaqa bo'lar ekan deb. Mana shunday hikmat bilan Alloh rozi bo'lsin. Amin. Mana shu nima deydi ruschasiga praktikada ham qo'llayapmiz. Shunday. Ilmingizni berayotgan ilmlaringizni Alloh rozi bo'lsin. Ulamolarimiz Alloh rozi bo'lsin. Alloh hukmni aytib ketgan har birlaridan rozi bo'lsin. Ruxsat bergan barcha islom ulamolaridan ham o'zimizni muftiydan ham shunday. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa sharoitlar yaratib berganlar. Bunday darslarni, ilm majlislarini ko'rib, Imom Buxoriy, Termiziy bergan ta'limlari yana bizga qaytib kelganiga Allohga hamd bo'lsin. Ya Rabb. Va sizga ta'lim berib, o'sha kasetada Qur'on o'qitgan Fayzulloh bobomizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Amin. Ilohim, Fayzulloh bobomizni amin. Boshlariga jannatda toj kiydirish nasib etsin sizga. Amin. Sizga ham farzandlaringiz toj kiydirish nasib etsin. Amin. Barcha masjidda o'tirgan manzillarga ham jannatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shafoatlariga erishib. Amin. Amin. Sizning shafoatingiz ham bizlarga Alloh barchamizni amin. Shu darslar shafoatidan jannatga kiritishini nasib etsin barchamiz shu ilm o'tganlarni, barcha O'zbekiston ahlini. O'zbekiston musulmonlarining barcha fuqarolari nasib etsin. Amin. Endi savolim shundan iborat ediki, ustoz, shu o'g'itlaringizda 5 xil azon aytish ohangda o'g'itlarni o'rgatdingiz bomdodga, peshinga. Shu o'g'itlaringizga amal qilib, hadr, tahqiq, tartil uslublarida aytib, Madina, Makka, Misr azonlarida chiroyli qilib xonga yetkazib beramiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana azonlarimiz go'zal, tajvidli bo'yapti deb shukr etayotganlar ham bor qamdan. Endi guruch xurnili bo'lgan sari qamdan ham shunaqa insonlar bor ekanki, fitna qilib nega azonni ohangli qilib aytyapsizlar? Nega har xil qilib aytib tashlayapsizlar? Azon unaqa qilib aytilmaydi degan ilmni tushunmagan insonlar ham bor ekan. Shularga bir oynay jahon shu Al-Qur'on kanali orqali ham shunaqa ta'limni beryapman, bunaqalarga ruxsat deb bir e'tirof etib ko'rsangiz shu insonlarga. Xo'p bo'ladi. Bu muazzinni ozgina shashni pasaytirar ekan. Chunki unaqa majlislarni ko'rmasdan fikr bildiradiganlar ko'p ekan. Ilmi bo'lmay turib. Shu savolim shundan iboratki, yana bir savol. Shu 3ta ohang qilishda hadr, tahqiq, tartil ohangi ham 3ta azon aytishga kiradimi deb savol bermoqchi edim. Nima bo'ladi? 3ta ohang yo'nalishiga ham kiradimi? Tartil, tahqiq, hadr yo'nalishida azon aytish. Shu ohangda namozga aytish. Shu ham 3 xil ohangga kiradimi? Yo'q, demak, tahqiq, tartil, hadrlar bularni tushunishimiz kerak. Bular tezlik. Masalan, tez aytib ohangsiz bo'lishi mumkin. Bular ohang emas, ya'ni hadr deyilganda, tezlik deyilganda ohang deya tushunaman. Qaysi bir ohangni tez aytishlik, tez aytmaslik? Bu.
Tahqiq sekin aytishlik. Masalan, hech ohangsiz. Allohu akbar. Allohu akbar. Bu tahqiq. Lekin ohang bormi? Yo'q, oz. Shuni ohang qilishlik, o'sha tahqiq demak, sekinlikdagi ohang u boshqa narsa. Azonni sekinligi, o'rta miyonligi, tezligi bu o'sha tezlikni miqdorini belgilaguvchi ilm bo'lsa, uni ohangi u bunga taalluqli joyi yo'q. Tez aytib ham ohang qilishingiz mumkin, sekin aytib ham ohang qilmasligingiz mumkin. O'sha holatda masalan, sekin aytishlikda Allohu akbar. Bu ohang bu. Allohu akbar. Bu ohang. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohu akbar, Allohu akbar. Bu hadr ammo bir ohang. Ohangsiz Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh. Endi shuni ohang qilsak, ashhadu anna Muhammadar rasululloh. Ashhadu anna Muhammadar rasululloh. Hayya alas-salah, hayya alas-salah. حي على الفلاح حي على الفلاح قايس بيرن تاللايس قرق اوهانغس ايتايمي ياكي قناغادن اوهانغ بيريب اونغا موسيقى بيريمي اوهانغس ديگانلار قول كوتارسينچ اوهانغس اوهانغس ايتاينا يعني تيزليكتا ايتايدا هيچ بير اوهانغ ايشلاتمايمي ياكي اوهانغدا ايتسام ياخشي Ohang bilan yaxshi. Chunki bizning fitratimiz, bizning tabiatimiz shunaqa. Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhu sahobalar, tobiinlar jamligida bir safarga ketyaptilar. Shunda avval aytgan bo'lsa ham eslataman. Qur'on o'qib ketdilar bir muddat. Ham o'zi yo'lda ketyapti. Keyin bir muddatda nashid, g'azal o'qidilar. Masalan Tala'al badru alayna min saniyatil wada' wajaba shukru alayna diye ohang qildilar. Ohang qildilar. Yon atrofdagilar sekin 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 qo'shilib Hazrat Umarni yoniga yopishib oldilar. Biri 50 metr chaqirimdagi ham to'xtadi, yetib oldi Hazrat Umarga yetishdi. Orqadagilar "Ey, nima bo'yapti bu yerda?" deya ohangga kela boshladi. Chunki safar uzun yo'l, kilometrlar yurishadi. Makka bilan Makka bilan Madina 500 km va ziyoda bo'lsa. Keyin qaradilarki, karvon hammasi ham xuddi haligi ari bor va ari asllari haligi onasini atrofiga yig'ilgandek to'p bo'lib yig'ilib oldi. Nega? Hazrat Umarning ohangidan. O bir g'azal edi. Sonra sekin keyin Bismillahirrohmanirrohim. Qala fama khotobukum ayyuhal mursalun. Deya haligi ohangsizroq qilib Qur'on o'qiy boshladilar. Biri, ana biri, to'rttasi, besh tarqab ketib o'zlari qoldilar. Keyin yana Tala'al badru alayna min saniyatil wada' deya qanaqadir nashid aytdilar. Yana sekin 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 yig'la boshladilar. Ha, sizlarni dedilar keyin Toshkentchasiga desak. Hatto ba'zi rivoyatda abna ash-shayotin deb keladi. Hay shaytonning bolalari. G'azal qildim, nashid aytdim, to'plandinglar. Ohang qildim, musiqa aytdim. U ashillamas edi, u harom bo'lgan ashillamas edi. Ular aytmagan uni. Aytdim, qarasam to'plandinglar. Qur'on o'qidim, qochdinglar. Ha, sizlarni dedilar. Demak, bu nima? Bizning fitratimizni ichidagi o'sha xususiyatlar, holatlar ohangga qiziqamizda. Ohang bor. Mana bugun mana shu bir muazzin kirdilar huzurimga. Ularni qiziqtirib shuni aytdim. Ikki rivoyat keladi. Hassinu aswatakum bil Qur'an va hassinul Qur'ana bi aswatikum. İkkalasi ham joiz.
sahidir. Ovozlaringizni qarang. Qur'on bilan bezang. Ya'ni ovozim shirin bo'lsin desangiz, Qur'onni o'zini ziynatidan olib, ovozingizga Qur'on bilan ziynat bering. Yoki Qur'onni o'zingizni xush ovozingiz bilan, shirin tovushingiz bilan bezab o'qing. Yana ziynatlang deganlar. Husnü sout, ya'ni ovozni go'zal qilishlik. Boyagi savolingizga javob yana. Ovozni Qur'onda go'zal qilishlik, azonda go'zal qilishlik bu Allohni bizga bergan ruxsati. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan avval. Nega? Rasululloh aytadilarki, Alloh taolo mazmunini eslab qoling, mana qarang. Alloh taolo hech bir amalga xuddi Qur'onni go'zal tovushda o'qigandek izn bermadi. Qarang. Qur'onni go'zal tovushda o'qilishligi kerak bo'lgan ijozatni, ruxsatni o'sha chaqiriqni bironta bir amalga bermadi. Illa Qur'onga demak Alloh buyuk ruxsat beribdi. Keng ruxsat beribdiki nimasiga? Qur'onni go'zal o'qilishligiga. Go'zal tovushda o'qilishligiga ruxsat bergandaqa ruxsatini Alloh taolo biron bir amalga bermadi deydi. Demak, amallarni eng ko'p katta ruxsati, buyuk ruxsat nimaga berilgan ekan? Qur'onga berilgan ekan. Bu Allohni o'zidan payg'ambar alayhisolatu vasallam aytayaptilar. Va biroz avval aytganimdek, hassinu aswatakum bil Qur'an. Hassinul Qur'ana bi aswatikum. O'zingizning go'zal tovushingiz bormi? Go'zal tovushingiz bilan Qur'onni yana ziynatlang deya hassinu de amr qilganlar. Ya'ni bizga buyurganlar. Va payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlari go'zal o'qiganlar. Qiroatlari eng go'zal zot u zot bo'lganlar. Va bir kuni o'tib ketayotib Hazreti Abu Musa al-Ash'ari'ni mescitte Kur'an okup durganliklerini eşittiler. Ve durup kaldılar. Niye? Abu Musa al-Ash'ari şunday güzel okurdular ki ah kıraatları. Kıraatlarını güzelli giden peygamber de aleyhissalatu vesselam zat kıraatını şirinli giden kete etken cahide tuhtap kaldılar. Ta eşittip durdular. Faraz qiling, sizni qiroatingizni payg'ambar alayhissalotu vasallam go'zalligidan o'qing, o'qing deya eshitadigan bo'lsalar. Va ertasiga Abu Musa al-Ash'ari kelganlarida kecha bilganingizda edi, sizni qiroatingizni qanday eshitdim. Sizni qiroatingizga quloq tutib turganligimni bilganingizda edi, dedilar va aytdilar orqalaridan laqad utita mizmaran min mazamir ahli Davud. Davud alayhissalotu vasallamga berilgan xush ovozlik o'sha ohang sizga ham berilibdi. Davudga, Hazreti Davudga alayhissalatu vasallamga o'xshatdilar. Hazreti Davudni bilasizmi tovush qanaqa bo'lgan? Uchib ketayotgan qushlar joyida qotib qolgan. Tovush, tovushni go'zal ketyapti-da, u maynami, u chumchuqmi, u kabutarmi, g'ozmi, o'rdakmi turib qolgan. Keta olmay qolgan shunday qilib ovozli go'zalligidan. Tog'lar erib ketgan. Tog'lar hatto nima qilardi? U yoqdan bu yoqqa egilib raqs tushar edi. Hazreti Davud Zaburni tilovat qilganlarda. Inshaalloh jannatga kiraylik. Birinchi eshitadiganlarimiz Hazreti Davuddan Alloh bizga eshitirsin, Zaburni eshitamiz. Zaburni o'zlari tilovat qilib beradilar. Musa, Abu Musa al-Ash'ariga mana shu so'zni aytdilar. Ey Abu Musa, ovozlarining go'zalligidan. Sizga Alloh taolo Davud alayhissalotu vassalomga berilgan xush ovozlikni berdilar. Deganlarda Abu Musa al-Ash'ariga büyük baxt-ku. Xursand bo'lib ketdilar. Law alimtu annaka tastami'u ilayya la habbartu laka tahbira dilan. Ey habibimiz, sayyidimiz, habibimiz Mustafa sallallohu alayhi vasallam, agar bilsaydim siz meni qiroatimni eshitayotganligingizni bunda unda undan ham go'zal o'qigan bo'lardi dedi. Allohu akbar. Demak, Abu Musa al-Ash'ari go'zal o'qigan qiroatlarini Rasululloh hatto lazzatlanib, huzurlanib, maza qilib eshitgan bo'lsalar, o'shandan ham men tepasiga qodirman deyaptilar. Ko'ryapsizmi? Buni kimdan eshityapsiz? Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan eshityapsiz. Ana ohang qilmagin degan birodarlarimizga buni yetkazing. Azonimiz bizni shiorimiz bo'lsa, dinimizi boshqa dinlardan farqi, musulmon o'lkasini o'lka bo'lib bilinishligi bu azon bilan bo'lsa, buni eng go'zal ovozda, kerak bo'lsa dunyoda eng qimmatbaho ne'mat sotiladigan bu ovoz bo'lsa-da dunyongizni berib sotib olib, o'sha ovozda o'qimaysizmi azonni? O'sha ovozda aytmaysizmi azonni baralla? Alloh taolo malaikalarga sizga sizni faxrlanib ko'rsatmaydimi? Ko'rdinglarmi, ana meni bandammi?
qanaqa meni azonimni aytyapti deya. İmkoningizni qiling, azoningizni eng go'zal ohanglarda ayting. Albatta sharti qonun qoidadan chiqmagan holda. Alloh ziyoda aylasin barchalaringizni.